Neçə saniyədə çıxar ikən indi bu? Bu 1 dəqiqədə çıxsa gəlir, okey. Ya 9. Seriozdə? 9.2 saniyə ikən. Oppa. Qoyulma. Lakin məşə maşınığa yomon qızıqış köpə, okey biləsizmi? Əlbəttə. Nəmanı hesabiga? Bu maşın juda ham praktikni. Bu bir. İkincidən bu maşın büzülməyidi. Dubayni ham razı sevishadi, Dubayda ham yaxshi ko'rishadi. Buni nafaqat Dubayda, nafaqat O'zbekistonda, qo'shni davlatlar bormi? Hammasi yaxshi ko'rishadi. Toyota, ya'ni legenda, nima uchun legenda bu? Buzilmaydi bu avtomobil. Ya'ni buziladi endi. Juda ham redkistda. Ya'ni unutib olasan servisga borishni. Bunda mana shu mashinaga obzor olamiz, okey? Qani ketdi? Ketdi. Mana bu Land Cruiser Toyota Prado'nun 4-inchi pokoleniyasi bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin. O'zbeklar juda ham yaxshi biladi buni. Bunga mana pastiga kurgoy obveslar taqilgan, ko'rishingiz mumkin. Va bu mashinamizga mana paroklar ham taqilgan. Paroklar allakasin paroklar emas, rostakasin. Ustiga chiqib ko'rsatib beraman sizlarga mana bemalol vesi og'ir odamni ham bemalol ko'taradi. Eshiklarni yopilishini ko'rishingiz mumkin. Haqiqiy Toyota sifati. Ani tog'i toshlarga ani chiqib qolamiz-ku. Balan balan anu toshli yo'llarga chiqib bo'lganda bemalol shunday o'tib ketadi-da. Azzaq borsa-da amakimgilar. Bu Prado'yimizning farasini lupaligi bor, oddiyligi bor. Bu lupani Bakovoydan ko'rganlar menimcha eslasa kerak, har xil rang bo'lib tushib turadi. Bakovoydan xuddi shu lupa mana shu bo'ladi. Dilshodaga bilasizmi, bir xil Prado'larning zapaskasi bu yoqda bo'ladi, bir xillarining tegida bo'ladi. Shu nimaning hisobiga 207 litrli motorlarningda pastida bo'ladi. 4 litrli motorlarda zapaskasi betta bo'ladi. Ya'ni nima hisobiga? Bak katta bo'lganining hisobiga zapaska bu yoqqa chiqariladi. Mana oynalari ham ochilgan. Okey, qarang. Shu zo'ra. Bagaj ham bunaqasiga ochilgan. Dilshodiga, nima deb o'ylaysiz? Nechta qo'y ketadi? Qurbonlikka menimcha 6 ta qo'y ortib olsa kerak. Sumkasi bor ekan, Toyota accessories. Buning ichida nima bor? Xo'p, buning ichida agni tushitil bo'ladi. Yana nima bor? Xalari bo'ladi. Va mana bu ano nima deydi? Ko'chaga qo'yib qo'yadigan atrajator, atrajator znak bor. Ha, mana bu. Mana bu juda ham prikolni narsa qarang. Pedikulturga ulanadi bunisi. Bu nima? Far ishlamay qolsami? Yo'q. Zapaska faramishdi. Mana qarang. Qalay? Magnitlari bor. Magnitlari bor. Shuna qo'yasan, shuna ani orqaga shuna ulaysan, ket. Mashinamiz mana orqalariga ham obveslar taqilgan, ko'rganingizdek gulishtirlar bilan, faqat gulishtirabman-ki. Mashinamiz 7 ta o'rindiqli. Mana bemalol ko'tarib, joylari bemalol keng, patalov baland. Bemalol 7 kishi ketsa bo'ladi. Qo'y ortish kerak bo'lsa, mana bemalol tushirib qo'yib ortaverasizlar. Mana bu yoqda nima bor ekan? Aptechkamiz bor. Birinchi yordam. Bu yerda mana damkratimiz bor. Damkrat ham gidravlikskiy takoy, zillanikiga o'xshagan. Bu mashina og'irligi uchun shunaqa gidravlikskiy qilingan. Mashinamiz zo'r ishlangan. Mana bu yerda 220 rozetka bor. Piknik mikniklarga chiqsanglar bemalol mangal pangallarni ulab qo'yib ishlab tursanglar bo'ladi. Cho'milgandan keyin sochlar fellarni quritib, plajlarga borganda yopilishlari ham zo'r. Ana endi salonga sayohat qilamiz. Mashina chiqib o'tganda mana bu narsa juda ham qo'l keladi. Shunday qo'yib turib, desinsay oyon qo'yib. Vo! Mazami. Abshka qismimizda yumshoq plastik va koja bilan qoplangan. Bu yerda oynalarimizda hammasi ol avto ko'rasizlar, hammasi avto. O'rindiqlarimizda istish, abagrev mavjud. Bakovoylarni ligrovka qilish, bakovoylarni ochib yopish knopkasi. Sifrovoy tablo, rulimizda kojada multirul, hop, bu tomon mediaga xizmat qilyapti, bu tomon cruise control, polosa udержания, radar, xullas hamma narsasi bor. Markaziy displey juda ham tiniq va yorqin ekan, ishlashi ham zo'r ekan. Ovoz eshitdinglar? Voy, zo'rmi? Wi-Fi'miz bor ekan, Bluetooth'imiz bor ekan. Mana bu cho'nchak qismini qaraydi. Noodatiy-a, bemalol telefon nimadirlar solib qo'ysa bo'lar ekan. Hop, mana bu avtomobilni 4 wheel va 2 wheel qilish, ya'ni 2 ta vidushchi va 4 ta vidushchi qilish. Qaladingimiz bor. Uxti, ishlab ketdi. Butilkalarni qo'yib qo'ysa bo'lar ekan, qaranglar, anaqasi bor ekan, o'zini o'ziga mo'ljallangan patstakanni qilib qo'yilgan ekan. Men qo'yim 192, oldida sizlarning o'rindiqqa eng oxiriga qo'yib o'tirib olganman. Sirochsanchi. Mening bo'yim mana 176, ko'rishingiz mumkin, hali joy bor, mana oyoqlarim bemalol turibdi. Bu mashinada polni bemalol garchilik, okeylar.
ikinci qatorda ham mana deflektorlarimiz bor, dajı üçüncü qatorda ham bor. Ularning hammasi mana bu yoqdan boshqariladi. Karotchi kansinerni o'qisanglar qaladinglar. Orqa sidenida joy bemalol, ham bu qaranglar, oldiga orqaga bemalol yuradi. Spinkeli azgini pastroq, azgini bu yoqroq bemalol yotadi, o'zingizga qarab. I mashitdan orqa 3-qatorga mana bemalol o'tib ketsanglar bo'ladi, ko'rsatib o'ting.